Nima uchun aynan oltin g'ildirak? Insoniyat tarixi g'ildirak ixtiro qilingandan keyin tubdan o'zgargan. Bu shunchalik muhim ixtiroki, insoniyat tarixi g'ildirakgacha va g'ildirakdan keyingi davrga ajralgan. Undan keyin ham tarixda insoniyat uchun muhim sanalgan ixtirolar bo'lgan. Shuning uchun biz oltin g'ildirak deb nomlangan mukofot ta'sis qildik. Ushbu mukofotga erishish uchun har bir ishtirokchi insoniyat uchun muhim deb hisoblangan 3-tadan ixtirolari bilan o'zaro bahslashadi. Assalomu alaykum. Bizning Qaymayli YouTube kanalida tomosha qilayotgan hurmatli muxlislar, bizda Oltin g'ildirak loyihasi navbatdagi soni va ko'rib turibsiz, bizni ko'rib turibsiz, demak bu ishni syomka qilingan, demak ishtirokchilar bor, hakamlar hay'ati kelgan, barchamiz birgalikda hozir ular bilan tanishamiz. Bugun ikkita bellashadigan ishtirokchimiz, bir-biriga raqiblar, bir-birini yondirib yuboraman, bir-birini yo'q qilaman deb tayyorgarlik ko'rib kelgan ishtirokchilarimiz. Mendan o'ng tarafda Abdurahim Mansurov, olqishlar, Abdurahim Mansurov. Va sizning bugungi kundagi raqibingiz mendan chap tarafda, sizdan o'ng tarafda. Qo'shningizdan bilmadim, o'zingiz qarab bilib olasizlar. Avaz To'xtasinov. Va bugungi hakamlar hay'ati raisasi Aziza Abdullayeva, olqishlab qo'yamiz. Biz boshladik. Bizda birinchi raund. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bugungi sizlarga taqdim qilmoqchi bo'lgan birinchi ixtiro bu radio uzatgich. Radio uzatgich deganda bu любой radio to'lqinlarida boshqa biron bir qurilmaga yetkazib beradigan qurilma tushuniladi. Ya'ni Bluetooth deysizmi, Wi-Fi deysizmi, mobil aloqa deysizmi, hamma simsiz aloqani asosida radio uzatgich turadi. I bu menimcha odamlar rivojiga, umuman insoniyat rivojiga juda ham katta hissasini qo'shgan. Bo'lmasa biz faqat simlar orasida yashayotgan bo'lardik hozirgi zamonda. Bu tanishtiruv ixtiro bilan. Agar argumentlarni sanaydigan bo'lsak, misol uchun kimdir Rossiya bilan gaplashmoqchi bo'lsa, oldin qariyalar yo'q ekan. ATSlarga borib telefon qilinardi. Chunki ATSlardan sim tortilgan bo'lardi bu tarafga. Hozir uje bemalol Telegramdan gaplashyapsizlar, ya'ni uje radio aloqa bor, sim tortish kerak emas, bemalol qulay. Tak, bir daqiqa. Telegram ham radio aloqaga kiradimi? Kim bor aqlliroq? Simsiz любой aloqa radio o'zi aytishniki buni aytgancha. Xo'sh, xo'sh. Simsiz bo'lgan любой aloqa bu radio demak, xohlagan. Xohlagan aloqa vositasi bu radio radiolar ustiga qurilgan bo'ladi. Radio vannalar ustiga qurilgan bo'ladi. Aha. Shu uchun u любой biz telefonda gaplashishimiz ham, Telegram orqali aloqalarimiz ham hammasi shu radio to'lqinlar orqali gaplashishga kiradi. Yana bitta argumentlardan bittasi просто pult. Ne, pult yaxshi ixtiro. Juda ham zo'r ixtiro. Chunki tam avaz. Bola tug'ish shart emas-da bu uchun. Pult borda. Shuna qilib anu kichkina farzandlarni otini eslab qolishmaganmi? To'g'riroq, da, shunday bo'lgan uni o'chirdi. Bo'lmasa bir chekkada o'zi o'sganda. Da, men farzandli odam sifatida bitta narsani ayta olaman. Sizda yo'q deng. Pult olish arzonroq tushadi farzand katta qilishdan. Shu uchun yaxshi ixtiro deb o'ylayman. Yaxshi ixtiro, lekin ko'p qidirib qolasiz-da uyda, masalan. Qayerga qoldi? Simsiz bo'lsa shunaqa noqulayligi bor. Noqulayligi bor, masalan, yostiq tagida, kreslo orasida tushib qoladi. Keyin yaxshi, lekin xavfli tomonlari bor. Masalan, bolangiz boshqa narsani olib kelib ber, choy yoki nimadir olib borib qo'y, yo'qsa pult olib otasiz. Xavfli tomonlari ham bor. Keyin pultni talashib janjal bo'ladi uyda ham. Men uni ko'raman, buni ko'raman dedi. Boshqa payt shuni televizor oldiga to'g'ri oladingiz, bo'ldi, hech kim hech narsa qila olmasdi. Agar batareyasi tugasa, yana tishlab joyga o'rnatish bor. U ham mashaqqat. U ham bir mashq tishlarga. Da. Nechinchi yildan beri bor bu radio to'lqinlar?
meni bilishim bo'yicha aniq ma'lumot emas, 80-yillar atrofida. Chunki bilamiz, 80-yillarda uje hamma yoq simlar, lampochkalar simlar ustiga qurilgandi. Keyin uje shu radio to'lqinlarda jilovlash kashf qilingandan keyin menga shu so'z yoqyapti. Bunga ana radio ham kiradimi? Posta. Oddiy radiomi? Kiradimi oddiy radio bunga? Albatta. Все. O'kay. Ratsiyalarchi. Da? Ham kiradi. Yaxshi ixtiro. Da, shu ixtiro tufayli, radio uzatgich tufayli biz simdan voz kecha oldik. Agar sim bo'lmaganda, men chiqqanda mikrofon tushib ketmardi yoki siz ovoz o'chib qolmagan bo'lardi, narada bittasi qoqilib ketib. Tushunyapsizlar. Tushundik. Demak, bizda ovozni eshitdik. Endi Abdurahim sizga navbat. Sizni eshitib turamiz. Qanchalik bizdagi ixtiro hozirgi kundagi aktual ixtirolardan, hozirgi kunda juda ham kerak bo'lgan ixtirolardan bittasi bu konditsioner va sovutish tizimi. Sovutish tizimlar. Havo haroratini nazorat qilish mumkin bu narsa. Misol uyda yosh bolasi bo'lsa, bu narsa kerak. Ham sovuq ham bo'lib ketish kerak emas, issiq ham bo'lib ketish kerak emas, shamollab qolish mumkin. Kasal bo'lishi bor. Havo haroratini bitta nimada gradusda saqlab turishga ham juda ham kerak bo'ladi. Namlikni nazorat qilish uydagi kelgan misol allergiyasi bor, astmasi bor odamlarga ham hozirgi kundagi shahardagi juda ham ko'p chang i nimalar, g'uborlar, changlar bu o'sha odamni o'sha astma kasalliklarini yana qo'zg'atadi. Shuning uchun uy ichida bo'lsa yoki boshqa yopiq pomeshenielarda bo'lsa, konditsionerning hisobiga bular ancha o'zlarini yaxshi his qilishadi. Aynan sog'lig'i tomonidan ham. Вот. Asosiy shu. Bitta savol bor. Siz sovutish tizimi degan paytingizda faqat shu konditsionerlarni nazarda tutyapsizmi yoki umumiy sovutish tizimlari jumladan konditsionerdi? Ha, просто hozir siz o'shalardan birini deb izohib keltirdingiz. Ha, bilasizmi, shu ofisdagi 10 ta janjaldan 7 tasi nimaning orqasidan bo'ladi? Pul talashdan emas. Yo'q, konditsioner uryapti, o'chiraylik yoki yoqaylik, isib ketdim nima. Bir xil yoshdagilar bitta joyda ishlash kerak-da, shuning uchun har xil yoshdagilarda da bilinadi bu narsa. Qarang, mana yillar davomida deylik, oldingi hayotlarda deylik. Uzoqdagi odam bilan gaplashish muhimroq bo'lganmi yoki g'orda isib ketsa buni qanday sovutishmi? Yo'q, faqat konditsioner emas, sovutish tizimi hamda umumiy. O'shani orasidan bitta konditsionerni misol qilib keltirdim. Ne, lekin siz bilyapsizmi, hozir yo'q, misol agar qiz nima bo'lsa, yana faktlar keltirish. Faktlar keltiring. Sovutish tizimi, xo'p, umumiy sovutish tizimini o'zi bo'lsa, nimalarni saqlash, dori-darmonlarni saqlash, ularni bu ham sog'liq bilan bog'liq. Aynan shunaqa dorilar borki, ular sovuq havoda saqlanishi kerak, ularni nimasini buzmasligi uchun. I oziq-ovqatlarni saqlash ham uzoq vaqt yetish uchun bu narsa uchun ham sovutish tizimi muhim, juda ham oziq-ovqat, dori-darmon i odamlarning salomatligi. Bu insoniyat tarixidagi insonlar uchun qilingan eng yaxshi ixtirolardan deb hisoblayman. Meni boshqa savolim nimaga konditsioner yoqib uxlasam belim og'rib qoladi doim? Meni konditsioner bu sog'likka zararligidan emasmi? Bitta mo'tadil gradusni qo'yib uxlasa, bilishimcha belish bu beli shamollab qolish bu chesti yosh bilan ham bog'liq. Nu sizga ishonamiz. Bunga endi biz bir narsa deyamiz. Yo, misol uchun 18-17 gradusda emas-da, misol 25-26 gradusda uxlasangiz beli shamollab qolmaydi deb o'ylayman. Ha? 23 dan baland bo'lsa isib ketaman. 23 dan past ochib qo'ying, to'lqinlarni qabul qilib yotaving. Da, qarang. Biz insoniyat rivojiga katta ta'sir ko'rsatgan ixtirolar haqida gaplashyapmiz-ku. Shunga konditsioner umuman sovutish tizimlari bu bo'lish qulaylik keltirganlarda rivojlanishga katta hissa qo'shganlar emas. Ya'ni birinchi masalan telegraf apparatlar paydo bo'lganda, masalan radio orqali birinchi aloqa kanali paydo bo'lgandan keyin uje odamlar qanchadir uzoq kilometrlarga xabar sekund yetkazishni boshlashganda, konditsioner o'ylab topilgandan keyin odamlar maza deb turib o'tirgan xolos. Yo'q, lekin masalan,
Masalan, dankasa qilib qo'ygan, hech kim mazaq o'tirmagan, oxirgi marta erga tekkan, o'tirib qolgan dugonalarim hammasi internetda menga taklifnoma tashlayapti. Kelib berib ketgan yo'q-da. Ha, mehr oqibati yo'qotyapti. Yo'qotyapti-da. Ha, ha. Vot mehr oqibat. Chunki uyda konditsioner bor, salqindan chiqqisi kelmayapti ularni. Yo'ki shu masalan konditsionerli mashinada borib Oppa to'g'ri. Deb kelsa bo'ladi shu. Kelsa bo'lardi menga. Qarang, bermayapti-da lekin. Yo, mundoq olib qaraydigan bo'lsa, men avaz tanlagan ixtiyosiga men qarshiligim yo'q, prosta men o'zim ixtiyorimni himoya qilish uchun aytaman. Da, u narsa ham muhim, no sovutish tizimi ham. Bo'lsa, agar bolajonlarga kechagi ovqatni sovutmasdan anaqa isitib bersangiz, qayta atravinga bo'ladi. O'shanda internetdan ularga qo'liga ham ishlagisi kelmaydi. Da, internet ham qanaqangizga sig'maydi, ko'ngilingizga sig'maydi. Hatto bolangiz yig'lab o'tsa. Internet sizga maksimum o'sha joyda uzoq o'tirishingizga yordam berishi mumkin bo'ldi. Sovutish tizimi ham issiqni sovuqqa bergan, sovuqni issiqqa beryapti. Da. Ushlab turibdi, katta-katta zavodlar ishlayapti shuning orqasidan. Butun boshli ana server nimalarni sovutadi. Hamma narsaga sovutish tizimi kerak. Ko'ryapsiz-a? Butun boshli server uchun konditsioner ishlayapti-da. Konditsioner uchun butun boshli server ishlamayapti. O'sha narsa kerak bo'lgani uchun qo'shyapti-da. O'shani ishlatish uchun kerak bo'yapti-yu. Demak, qarang, bizda no. Masalan, prezidentni shofyor olib yuradi-da. U shofyor muhim bo'lgani uchun prezident uni oldi yurmaydi-da. Prezident muhim bo'lgani uchun eng zo'r voditel uni olib yuradi. Qanaqa mashinada? Konditsioner bor mashinada olib yuradi. Prezident kansana yo'l mashinada yurishini mana endi tasavvur qilinglar. Prezident kottej o'tib ketyapti-da, oynasini ochib qo'ygan kansana. Abu xavfsizlik uchun nolku bu. Oynani yopib qo'yadi, kansana yoqadi. Xavfsizlik prezidentni himoya qilyapti. Oddiy kansana himoya qilyapti. Shopi emas. Bo'ldi. Demak, bizda sovutish tizimi va radio to'lqinlar. Sovutish tizimi sovutish tizimi. Demak, endi hurmatli muxlislar, sizlarning yordamingizlar kerak bo'ladi. Kim Avaz To'xtasinovning ixtirosiga ovoz beradi? Men ham qarab turibman. Ya, shuf-shulasiz. Yo'q, faqat qarindoshlarim cholding hisoba. Qayerdamizga nakega? Sovutish tizimiga ovoz beradi sovutish tizimi tarafdori. Qanaqa aniqlaymiz endi? Bo'lmadi, davomiy qasaklar bo'ldi. Ikkitaga ko'p edi sizda. Xo'sh, Aziza, siz kimga ovoz berasiz? Qaysi? Sovutish tizimiga. Sovutish tizimiga. Demak, bizda 2-0. Siz ovoz bermaysizmi? Menmi? Men ovoz berganim nima foyda? Mayli, avval to'xtasin, men radio to'lqinlar uzatkichlarga zaman choyxonaga o'tingsizlar. Bo'ldi, всё. Demak, bizda hozircha 1-0, oldinda Abdurahim Mansurov, bizda 2-chi raund. Meni sizlarga taqdim qilmoqchi bo'lgan ikkinchi ixtiroim bu udalets qilish funksiyasi. Nimaga ixtiro bu? Chunki ma'lumotlar paydo bo'ldi shu 21 asr atrofida katta ma'lumotlar paydo bo'lishni boshladi. Odamlar bir-biri bilan bo'lishishni boshladi, qayerlardadir saqlashni boshladi. Endi men raqamli ma'lumotlar haqida gapiryapman. I qaysidir moment kimdir o'ylab topdi-da, buni o'chirishni ham qilish kerak ekan, chunki keraksiz ma'lumot ko'payib ketyapti. Shu uchun bu narsani ixtiro deb sizlarga bemalol aytayapman. Bu ixtiroimni foydalari juda ham ko'p, hammamiz bilamiz. Sizga nimaga kerak udalet qilish? Nimadan qo'rqasiz? Nimadan qo'rqasiz? Yo'q, misol uchun, qarang, qachon oxirgi marta uyga kelib, xotin ovqatsiz qani deb telefon tashab, konditsionerni yoqib o'tirgansiz. Har kuni udalet qilmasdan kirib borganmiz. Da. Davay. Prosta telefonim ikkita ikkinchisini ishxonaga tashlab kelaman. Ana. Misol uchun, ishxonadagi gruppaga adashib. Va, shottingni biladi. Ha, deyishotdi. Adashib, chista adashib, случайно boshqa odamni tashlanib, ishxonaning gruppasiga bitta xabar ketib qoldi. Bo'shatibdi, hozir ketyapman. O'chirish degan funksiya yo'q Telegramda, tasavvur qilyapsizmi? Da. Kerak. Qanaqa skandal bo'lishi mayli, tam hatto bu xijolat bo'lasiz. O'chirish funksiyasi ancha narsadan qutqarib qoladi. Telefonni
Agar bu o'zingiz uchun aytayotgan bo'lsangiz mayli. Prosta, ha, bir marta shunaqa bo'lgan. Yo'q, to'g'ri, sizda bir marta shunaqa bo'lganda gap guruhimiz bor. Unda bir 5-6 dugonamiz bilmaydi unaqa guruhimiz borligini. Ana, ana, ana. Ha, sizlar dugonalar degan guruhdan tashqari yana bitta dugonalar guruhi bor, ha, gap. U yerdagi o'sha dugonalarda bo'layotgan muhokamani bu yoqda muhokama qilamiz. Xullas, o'sha men adashib, bilgan guruhimdagi ma'lumotni muhokama qilaman deb yana o'sha bilgan guruhimga yozibman. Voy. Telefonni yangi olganman, udalit qildim. Shunaqa xursand bo'ldim. Keyin 2 ta ishda do'konim ketdim. Uni o'zimdan udalit qilibman. Gruppadan emas. Ha. Muhim emas kimni aybi. Baribir erkak kishi aybdor. Keyin ha, keyin men yana chiroyli menga boshqa qiz aytdi, "O'chir" dedi. Keyin aytdim, "Men o'chira olmayman, o'chirdim" dedim. "Yo'q, hammada turibdi" dedi. "A, keyin sen o'chirvor" dedim. "Men o'chirdim, lekin ana u ham telefon qilib aytdi, o'chmabdi" dedi. Keyin aytdim, "O'zi bu guruhni kim tuzgan, o'shani qidirdi keyin." Hammaga bitta-bitta aytib chiqqan, o'chirib tashlab o'shani hozir. Hamma kirib o'qib, o'chirgan, aylanay. E, hamma bilgan keyin. Keyin hamma bilgan, demoqchiman, bir marta yordam bergan mana shu menga. Ha, yordam bergan oxirida. O'sha odamdan oldin birgalashib hamma o'chirgan. Yana nima anaqala bo'ldi? Shu mana shu. Tezisni. Ha. Kanaka nimalarni o'chirish mumkinligi haqidami? Post global o'zi xolamagan. Ha, bu mayli, o'zimiz ichimizdagi gaplar bo'ldi. Kanakadir kimdandir yashirayotgan anaqa katta guruhdan yashirayotgan siringizni. O'zi bekitadigan sirlarni nimaga sir bo'lmasligi ham mumkin. Masalan, qizlar ko'pchilik kosmetologik operatsiyadan keyin avvalgi rasmlarni o'chirishni xohlaydi. Chunki avval tushib qolib ketgan sinfdoshlar guruhpasidagi bir 3-4 yil oldingi uchrashuvdagi rasmlarini yaqindagi holat bilan solishtirishadi, yigitlar ham, qizlar ham. Shuning uchun men bu o'sha udalit tizimida juda ham to'g'ri kerak deb hisoblayman. Argument kammi deyman, ovoz. Men sizdan faktlar bilan tushuntirib berib himoya qilyapman. Misol, dizayner sifatida bitta ish aytaman deb, biz qanaqadir proyekt qilayotgan bo'lsak, katta proyekt qilayotgan bo'lsak, bilmasdan o'chib olganmiz-da. И у нәрсәне bilmasdan o'chirib olganmizda katta proyektni. Как удалить bo'lib ketgan, keyin vasanavit qila olmaganmiz u narsani. Удалить qilganmiz, vasanavit qila olmaganmiz. И o'sha proyektni biz deadline yaqin bo'lganda boshqatdan qilish kerak bo'lgan. Bu juda ham katta resurslarni talab qilgan. Shu narsa ham hech bo'lmasa udalit qilgandan keyin qanchada vaqt tursa o'shani qaytasak bo'ladi-da. Da, korzinka bo'lib topilgan shu. Yo, o'sha общий o'chib ketib qolgan anaqada. Xatdan o'chib ketib qolgan. Videos tushib. Bu korzinka o'ylab topilgan shu uchun. Assam etasiz-ku, anaqani bo'shatish uchun kerak edi-ku. Udalit qilishda ayb emas-ku, u sizlarga aybinglar, nimaga qaramagansizlar deb aytmayman. Kerakli ma'lumot ham udalit bo'lib ketib qolishi mumkin. Keyin o'sha narsa kerak bo'lib qolsa, qana qilib tiklaysizlar, udalit bo'lib ketib qolgan-ku demoqchiman. Udalit qilish funksiyasini faqat plus tomoni emasda, minus tomonlari ham bor demoqchiman. Ha, to'ylar o'chirib yuboradi ko'p. To'ylar bor, bilmasam o'chirib yuborish mumkin. Endi to'ylarni nima qilmaylar? Yo, nima? To'ylarni. To'ylar muhim. Manimchacha. To'ylar muhim. Beshinchi to'y deydilar. Adrag'im uylansangiz, to'yingiz ham o'chib ketib qolsa ham qarang. Nimaga? To'ylar muhim. Ya, muhim. Sato to'yxonada konditsioner bo'ladi. Telegramdan yuborsa ham boraveramiz. Ha. Yo, o'shani aytmoqchi bo'lganim, faqat udalit qilish funksiyasi ham faqat plusga ishlamaydi demoqchiman. Minuslari ham bor. Kerakli fayllar ham qo'shilib o'chib ketib qolishi mumkin. Masalan, udalit qilish ham katta resurs olib qo'yadi. Bu faqat plus ishtiroqiga bu gaplar. Men endi o'zimni kontr argumentimni keltiryapman-da. Так, слабый якен, лекин контраргументингиз чи? Ну, какой факт такой анака диди? Ой. Я фақат битти факт эттилер булар ҳам, фақат битта аргумент эттилер. Лекин да, тўғри, лекин телефонингиз ўзини маълум бир хотираси бор. Агар у тўлгандан кейин уни ўчириб ташлаб, яна бўш қилиб, яна қайтиб ишлатсангиз бўлади. Бўлмаса, биз фақат ҳар сафар янги телефон олишимизга тўғри келарди, ўчириш тизими бўлмаганда. Компьютерлар ҳам худди шундай. Любой умуман маълумот сақловчи ҳар қанақа nima serverma nimadir borki, unda o'chirish tizimi bor va usiz u ma'lum bir o'zini vaqtiga ega bo'lib qolardi. 1 yil yoki 2 yil. U shunaqa bo'lganamda. Ha, shunaqa bo'lgan. Shunaqa bo'lgan. Chunki hozir ham shunaqa qurilmalar bor, bir marta ma'lumot yoziladi, qaytib o'chmaydi. Da kinolarda ham ko'ramiz-ku, haligi josuslar kichkinagina fleshkani orqasidan yuguradi, boshqa qiladi, tam John Wick bor, qanaqa kinolar bor. James Bond bor misol uchun, o'sha orqasidan yugurib. Mana shu kichkinagina narsa uchun, lekin konditsioner orqasidan yugurganini ko'rmaganmiz biz.
tam uchun. Bahodir Jalolov yugurgan konditsioner orqasidan. Milliy mahsulot. Milliy mahsulot. Ha, shunaqa. Demak, endi siz argument keltirasizmi yoki o'z sizda bo'ldimi shu konditsioner bilan tugadimi? O'zi sovutish tizimi deganda qanaqa yana yangi ma'lumotlar berish mumkin? Qatlarda qo'llanish emasmi? Nimada qo'llanish emasmi? Qaysi payt bizga u qulaylik bor? Mana udalitdan ko'ra, mana bunisi muhim degan narsa kerak bizga. Ha, udalitdan ko'ra. iPhone'da lutchi yangi telefon sotib oling, yangi xart sotib olavering ustiga ustak. Chem mana buni bo'lmagandan ko'ra deyish argument kerak bizga. Ya, unaqa bir-biriga taqqoslashdi bilmadim qanchalik to'g'ri. Okay, men o'zimni faktlarimni aytoy, keyin qolganlar hal qilsin. Bo'ldi, xo'p. Yana sanoatda foydalanish, sanoatni o'zi bu butun boshli davlatlarni qudratini tashkil qiladi, to'g'rimi? Sanoat asosiy qismidan iborat. Sanoatni to'xtamasdan ishlab turish uchun ham sotish tizimlarini borligi, mavjudligi bu muhim. Hamma texnologiyalarda aytganimizdek, hamma zamonaviy texnologiyalarga obязательно sotish tizimi kerak, chunki ularni platalari qizib ketishi mumkin. Ya'ni udalit bo'ladigan sistemasi ham ishlamay qolishi mumkin. Bu narsa shuning uchun ham har bitta texnologiya o'ylab topilayotganda uni sotish tizimini ham obязательно o'ylab topilinadi. Lekin udalit funksiyasi ham ko'p mashinniklarga qo'l keladi. Misol PPSK'la bo'ladi-da, keyin nimada bo'lsa, udalit qo'yadi, i vse, siz isbotlolmaysiz. Mana bunaqa degan, mana bunaqa degan desa, ana yutib ketadi. Bu nohaqlik. Shu uchun vaqtida screenshot qilish kerak. Da uni bilmaysizmi, mashinnikligini? Mashinnikligini bilganingizdan keyin u uchi bo'lgan bo'ladi narsa. Hozirgi hayotda hech kimga ishona bo'lmaydi. Endi hozirgi. Men dadam bilan yozsam ham screenshot qilib olaman. Ye? Tovba. Ya, misol udalit funksiyasiz yasholaymizmi yoki sovutish tizimisiz yasholaymizmi? Yo, biz sovutish tizimiga ikkalasiz ham yashaganmiz. Yashaganmiz, to'g'ri. Bo'ldi, demak bizda udalit qilish funksiyasi va o'chirib yuborish funksiyasi va sovutish tizimi. Xo'sh, kim kimga ovoz beradi? Demak, Avaz To'xtasinov o'chirib yuborish funksiyasiga ovoz beradiganlar qarsak chalsin. Kim Avaz To'xtasinovning ixtirosi tarafdori? Sizning qarindoshlaringiz va bitta begona odam. Ko'payishdik. Ko'payishdinglar, yomon emas. Va Abdurahim Mansurov sovutish tizimiga kim ovoz beradi? O'z-o'zidan ko'ra. Qazaninglar o'choylar. O'chirib qo'yishdi-da. O'choylar. Shunga mana o'chirdinga. Vot shundan mana ta'sir qildik, ko'rdingizmi? Ovoz o'zgarishgan. Qazanin o'chib qo'ygandan keyin. Aziz Abdullayeva, siz qaysi ixtiroga ovoz berasiz? Men birinchi sotish tizimiga ovoz berib bo'lgandim. Endi udalit tizimiga ovoz beraman-da. Chunki mana adashib yozganda u odam inson, masalan, kimnidir tug'ilgan kuni tashkil qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha odamni gruppadan chiqarib turishingiz mumkin. Udalit qilib turasiz. Hamma narsa anu opa siz. Zavod fabrikasiga qiziqi yo'q-a, tug'ilgan kun va gap. Gap. Radio uzut kichdi, просто ovqat ochib qolmaslik uchun qancha xalajilik ishlataman deb o'tib ketdi. Yo'q, ammo ayollarni qulayliklari haqida gapiryapman-da har doim. O'chirib tashlash tizimiga. Demak, IQ0 Abdurahim bu safar sizga ovoz bering. Yo'q. Siz ham ovoz. Argument kam bo'ldi. Argument kam bo'ldi. Fakt kam bo'ldi. Men xohladim ich-ichimdan. Aha. Sovutish tizimi yaxshi. Lekin hozir sizning himoyangizda u juda ham kuchsiz edi. Avaz To'xtasinov, tabriklaymiz. 3-0 hisobida bu raundda Avaz To'xtasinov g'alaba qozondi. Demak, bizda 1-1 va bizda 3-chi raund olqishlar. 3-chi raund. King Xitoyimiz bu kamera suratga olish, videoga olish. Men u kamera. Yo'q, yo'q, u kamera emas. Hatto anu argument kam qismini ham qo'shib olsa bo'ladi. Yo'q, bizaniki shu. Imin suratga olish, videoga olish, kamera. Xo'p, bu bizani kamera nima uchun? Mana mana shu o'tirgan hamma qotgan ishimizni ham kamera bo'lmasa bundan ham ko'proq odam ko'rmaydi. Masjiddagi odamlar bilan kifoyalanish mumkin. Ko'proq insonga yaxshi kontent uzatish uchun kamera. I quvonchli kunlarimizni xotiraga saqlab qolish uchun. Quvonchli kunlarni xotirada. Misol, hamma narsani ko'rib eslab qola olmaysiz. Misol, kameraga olingan rasmlar, oilaviy rasmlar
kerak, oilaviy videolar kerak, o'sha payt sog'inish uchun, nostalgiya qilish uchun qanaqa odam bo'lgan, nima bo'lgan eslash uchun ham. Hammani hammaga tanitgan narsa ham bevosita kamera. Ya'ni o'sha kamerada olingan suratlarni tomosha qilgansiz, ko'rgansiz, ularni o'sha celebrity, mashhur insonligini bilgansiz va shu narsa ham ularni bevosita nimasi mashhurligiga erishish kerak ham san'atkorlarni san'atni tushunishga yoki o'shandan bahramand bo'lishga ham bevosita kameralar muhim rol o'ynaydi. Vot shu mana keyingi xitoyim kamera. Argument, xohlasangiz kontr argument ayting, xohlasangiz o'zingiz argument ayting. Xullas, udalit funksiyasini himoya qiling. Kamera juda ham kerak, rostdan ham muhim. Juda ham qiziq ixtiro, juda ham ajoyib imkoniyatlarga ega ixtiro, lekin maqtamang. Lekin bu kamera xohlagan odamni qo'liga tushib qolishi mumkin-da, har xil xohlagan yo'lda foydalanish mumkin. Ya'ni bu oddiy yomon narsalarni syomka qilib tarqatishdan, shantajdan tortib propagandagacha borishi mumkin-da. Bu ham pichoqqa o'xshagan narsa, qanaqa foydalanishingizga bog'liq-da kamera. Endi kim qanaqa kontentni yomon deb hisoblash hammani o'zining ichida. Ну, qanaqa kontentni yomon deb hisoblamang, u kameraga olingan bo'ladi. Jumladan yaxshisi ham. Ha? Jumladan yaxshisi ham da. Ну, yomoni ham olinishi mumkin. Prям idealni ixtiro emas. Да, bir narsani olib beradi. Ну, yaxshi ham bo'lishi mumkin. Yo'q, bor narsani olib beradi. Da. Shunda haqiqatni olib beradi demoqchisiz. Haqiqatni olib beradi. Yo'q, haqiqat doim ham haqiqatni olmaydi. Yo, u endi o'sha montaj. Kamera haqiqatni oladi-ku, baba. Ha, kamera haqiqatni oladi. Montaj u boshqa xato. Aha. Bizaniki chista bor narsani olib beradi. Lekin ayollar uchun ayollar uchun qulay ixtiro, juda ham kerak ixtiro kamera. Sababi, masalan, borur yo ayjonisi, onajoningizga 3 4 kun turib keling, men mayli ishdan kech kelaman deganlarda siz uyga kamera o'rnatib ketishingiz mumkin. Men 9 10 da keldim desalar, mabodo 12 da 1 da kelgan bo'lishlari ham mumkin. Siz buni tekshirasiz. Yoki ana tomoni ham bor sizga nimaroq? Misol qulay yo, ayol aytadi-da, men bu narsani olib keling deydi. U ikkita narsa bo'lasa keyin siz bunda videoga olasizda qaysi birini oling deysizda. Bu sizni birinchidan pulingizni tejaydi, что bu ikkitasini olmaslik uchun. Ikkinchidan mana buni olib kel deydi, u hamma xursand. Siz oila qurishga mutlaq tayyorsiz. Borib qaytib kelib, bahona qilib, uch turmay qimmat ekan demaydilar-da. Nimaga videoga olib tashlamadingiz? Kameringiz bor edi-ku qo'lingizda. Shuni telefonni oladi, qaysi biri deydi. Mana o'zimi chiqish qilib, mana o'zimi chiqish qildi. O'zi aytadi. Ya men buni olib kelibsiz deb ana qilaman. Mana o'zing yozgansan deydi. Agar udalit qilib olmagan bo'lsa. Keyin qaynonalar bilan kelinlar o'rtasida ham yaxshi. Masalan, to'yda sarpada shuni qo'shganman. Yo'q, olib kelmagansiz, shartta to'yda kameradan olingan videosini qo'yib bersa, kelin olib kelgan bo'ladi. Вот. Umumiy ayollar uchun rostdan ham qulayliklar ko'p kamera. Ovoz beramizmi? Ovoz beraveramizmi? Da, da, beraveramiz. Men. Ha? Udalit eshitmadingku? Kimga? Nimada? Qaysi videoni? Ha, xo'sh, xo'sh. Eshitib ko'raylikchi. Zapalning videoni taqatib olgan. Aha. Zapal qilmasin shuning uchun. To'g'ri bo'lsin. To'g'ri yashasin. Ayniqsa ayollar mehmonda yurganda. Oilalar buzilish yo'q keladi. Ha, zapal qilmasa buzilmaydi. Agar ular tezlikni oshirmaganda edi. Tezlikni oshirsa bu inson hayotiga xavf tug'diradi. Xavf tug'diradi. Masalan, anaqa onalar roddomdan chaqaloqni olib kelganda ham kamera kerak-da, olib chiqishdi. Muhim ayollarga. Udalit funksiyasi kerak emas. Yo'q. Udalit funksiyasi kerak. Beshik to'yida ham kerak. Kim nima sarpo olib keldi, qaysi quda tomon, hammasi yoziladi. Challarlarda ham kerak, kamerasi nima kerak, to'y, pardozandoz, kosmetika. Agar menimcha kamera bo'lmaganda hech kim pardoz ham qilmasdi-da. Просто chunki qaqa ham. Butun boshli to'y ham qilinmasdi. Kamera yo'q edi. Kamera yo'q. Stolga nima qo'yganini ham qo'ya olmaydi. Nima bu ahvol? Agar kamera bo'lmaganda chet elda borib Love Story olinmasdi. O'zi sochli orqali tanishgan bo'lsa ham. To'pa to'g'ri. Kamera yaxshi, Ibram. Ko'ryapsizmi? Insoniyat rivojiga hissa qo'shgan mana shu kameralar. Bugun sizlar bilan bizlarni g'oyibona shunday
bir bog'lab turibdi. Bitta laykka arzimaydimi shu? Bosing layk. Bosing. Kommentariya qoldiring. Ayollar. Yozinglar. Ayollar yozinglar. Ayzib haqiqatda gapirdingiz, tez-tez kelib turib, bularga shunaqa o'rgatinglar yangi ixtirolarni. Yozinglar ayollar. Yozinglar. Yozinglar va bizda davayiz kelinglar endi. Ovoz berib qo'yaylik. O'zi 4 ta qatnashchi, kim yutgani ma'lum. Kim g'alaba qozonayotgani ham ma'lum. Endi formalnost uchun ovoz berib qo'yamiz. Kameralarga tushish uchun. Kameralarga tushish uchun. Demak, Avaz To'xtasinov davlat qilish funksiyasiga ovoz kim beradi? Qarsakchalinglar. Na. Va Abdurahim Mansurovning kamerasiga ovoz beradiganlar. Rahmat. Men ham bu safar kamera tarafdoriman. Qayt. Qayt. Ovozim deb berdim. Siz ham kameradir. 3-0 va umumiy hisob 2-1 oldinda Abdurahim Mansurov. Rahmat. Va bizda 4-chi raund. Xo'sh, bizda 4-chi raund. Hozir Avaz To'xtasinov o'zining 3-chi ixtirosini, ya'ni so'nggi ixtirosini stol ustiga qo'yadi. Men sizlarga taqdim qilmoqchi bo'lgan 3-chi ixtiroim bu qo'lqop, perchatka. Shu ixtironi o'zi. Uni nimaga ixtiroligini tushuntirish shart emas, menimcha prosta argumentlar sanayman. Birinchisi sovuqdan himoya qiladi. Ikkinchisi issiqdan himoya qiladi. Uchinchisi bakteriyalardan himoya qiladi. Ha, unaqa qo'lqop. Ha. To'rtinchisi tokdan himoya qiladi. Sanashim mumkin. Mazollardan himoya qiladi. Turnikda tortinganda. Ha. Yana yetar. Boksda latishni oladi. Latishdan. Bo'ldi. Men sanadim argumentlarimni. Bo'ldi, shu. 5 ta katta sohada foydalaniladi. Biror marta to'q urganmisiz? Ha, perchatkada bo'lmagansiz. Yo'q, men telefon simini tishlab yulmoqchi bo'lganman. Tishni to'q urgan. Ne, oddiy uyga perchatkan taqolmasiz-da? Tishimgami? Da. Taqsa bo'lardi. Perchatkani tishlab olsa prosta orasida. Endi unaqa aqli bo'lsa simni tishlab qo'ymasdi-da. Istestvinni. Kim bo'lyo to'qqa tiqilgan? 8 yoshar bola u perchatkani men perchatkani faqat banditsada ko'rganman. Mana o'kayotganlar bo'yicha xavfsizlik tizimi uchun kamera juda ham muhim. Chunki har doim aytildi boy argument. Yo'q, u xavfsizligiga aytilmadi. Yo'q, shuni men aytmoqchi. Men ham aytmoqchi edim-da. Ha, mayli. Xavfsizlik tizimiga bu kameralarning mavjudligi juda ham muhim, chunki har doim ham inson omili obyektlarni yoki bo'lmasa boshqa narsalarni kuzatib, qo'yg'ilab o'tirishga qodir emas. Ya'ni chisti fiziki ham qodir emas. 24 soat ishlamaydi hech kim. 24 soat ishlata olmaydi ham hech kim. Chunki uxlab qolishi bor, boshqasi bor. Hamma narsada kamera kerak. Hattoki katta-katta nimalarda ham, sport o'yinlarda ham mana va tashkil qilishdi-da. Endi bu off top bo'lsa ham, bitta golni hisoblamaydi i va tomosha qilish kerak. O'sha ofsayd bormi, yo'qmi kameralar muhim. Chunki butun boshli millatda kubok uchishiga bu narsa bog'liq bo'lib qoldi. Keyingisi bu tibbiyotda ham foydalaniladi. Bevosita biz o'zimiz yetib bormaydigan joylarga operatsiyasiz, misol shlang bormi, boshqa bormi, rentgen bormi, bu narsalarning hammasi meditsinada ham, inson salomatligi uchun ham kerak bo'lgan, ixtiro bo'lgan uchun kameradan bevosita foydalaniladi. Shu mana faktlar hozircha. Masalan, kamera hech qachon buzilmaydi. Biskvit ayollar. Biskvit bilan yutib ketadi hozir. Xo'sh-xo'sh. Ayollar shu pechkaga tiqsa-da, o'shani oshishini syomka qilmoqchi bo'lsa ham kamera kerak-da, ko'tarilishini. Lekin uni perchatkasi ham olsangiz bo'ladi, ochib qo'yib sovgandan keyin. Yoki biror salfetka bilan olib. Salfetka bilan olsa bo'ladi, lekin kamera uni qanaqa tayyorlaganingiz retseptini. Yo, ochib qaramaysiz biskvitga, o'zi ochib oladi. Kuyib ketishi pechatka oldini olmaydi-da, kuyib ketishi farosat oldini oladi. Vaqtga qarab turish oldini oladi. Pechatka emas. Ya men aytmoqchi bo'layotganim, qarang mana, qo'lqop yo'q, muhimligi uni o'rnini bosadigan narsa bor demoqchiman. Zapustim. Mana bizda rezina qo'lqop yo'q, tok bilan ishlashga, to'g'rimi? Lekin taxtalik birorta plastik gubcha bor. Kimdir to'kayotgan bo'lsa, qo'lqop kiyib ajatmaysiz. Taxta bilan bo'lsa, yo'q, tifoyas. Tortsangiz ham, tez bo'lish kerak. Ya'ni xavfsizlik darajasini o'zingiz ta'minlay bilasiz demoqchiman. Ha, kamera bo'lmasa, uni o'rnini nima bosa oladi? Yustestunna. Kamera zo'r ixtiro, meni shubham yo'q. No insoniyat rivojiga ta'sir ko'rsatganmi degan savolga keladigan bo'lsak, no biskvitni videoga olish yoki men misol keltirdim. Men boshqa misollarim bor. Aha.
Men och uni perchatka ishlatish uchun pechka uchun baravar misol keltirdim-da. O'shani issiqda ochish uchun ham qo'lqop kerak, lekin uni videoga olishingiz, ko'tarilishi oshgani, retsept tayyorlab Instagramga qo'yish yoki videoni gruppada, kanalda bo'lish uchun kamera ko'proq muhim. Aytganlardek, uni ochib, sovutib ham olsa bo'ladi. Endi undan tashqari meditsinani ham aytdim. O'sha bevosita operatsiya qilmasdan, mana bu oshqozonda qanaqa yazva bor, nima bor, o'sha narsalar kichik kameralar bilan ham ko'rsatib yubordik. Hozir bitta kichkinagina shlangchani, ya'ni o'sha kamerani tiqib qo'yib, ikki tarafdan shunchaki teshib qo'yib, chik-chik-chik operatsiya qilib, uchta nuqta bilan qutulib ketyapti oson. Unda shu tarafini aytyapmiz. Yo, men tushunyapman Abdurahmon akaning argumentlarini. Tushunyapsizmi? Bo'ldi, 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 tushunyapti ekan. Yo, bo'ldi. Xo'sh, qo'lqop argument yo'qmi boshqa qo'lqopga? Kamera zo'r, men yutkizganimni tan olaman. Men bu bahsda davom ettirish niyatim yo'q. Hammaga rahmat. Ya to'xtang, balki biz xayrlashyapsizmi? Xayrlashib boryapsiz. To'xtayman, ayollarga qanchalik qulayliklarni gapirmadim. Ha, manikyur qilinmagan bo'lsa qo'lqop kiyib boraveradi bemalol. Hech kim hech narsa demaydi. U ham qulay. To'g'rimi? Agar yoqtirmagan odam bo'lsa qo'lqopni yechmasdan salom berishingiz mumkin. Bu uni sezadi. Ha. Masalan, qanchalik sovuq bo'lsa ham, agar ayollarning qo'lida qimmat tilla, brilliant uzuklar bo'lsa, qo'lqopsiz ham yuraveradi. Yo, qo'lqopsiz ham taqsa bo'ladi. Qo'lqop ko'rgan ekanman. Yo, lekin qo'lqopsiz ham bera oladi. Men tan oldim uni. Demak, ovoz beramiz. Ana endi, demak, Avaz To'xtasinovning qo'lqoplariga kim ovoz beradi? Avaz To'xtasinov, qo'lqop priyam bizga kerak. Qo'lqop bizni rivojimizga juda katta hissa qo'shdi. Qo'lqopsiz hayot yo'q deydigan insonlar hozir qarsak chaldi. Ana endi kamera, Abdurahim Mansurov va uning kamerasi. Demak, 1 u 0 siz kameraga ovoz. Kameraga ovoz. 2 u 0, lekin avaz men qo'lqopga ovoz berib qo'ya qolay bu safar. Uyga nimadir bilan keting, chunki qarindoshlar oldida aytasiz. Eh, sal qoldi deyishingiz mumkin. 2 1, 2 1 bo'lib qoldi. Umumiy hisob bizda 4 raund. Bugungi bahsimiz 4 raund davom etdi va umumiy hisobda 3 u 1 Abdurahim Mansurov g'alaba qozondi va bugungi oltin g'ildirak loyihasi g'olibi kamera bo'ldi. Biz kameraga oltin g'ildirak unvonini beramiz. Medalni taqib qo'yamiz. Qachon? Rahmat. Aziz Abdullayeva, sizga taklif uchun. Taklif uchun. Tashrifingiz uchun. Kech bo'ldi-da, bilinyapti. Tashrif uchun sizga kattakon rahmat. Avaz To'xtasinov ishtiroq uchun rahmat. Munosib qo'lqop topdi. Sizga nohaqlik bo'ldi. Qo'lqop yutish kerak edi. Lekin kameralar bor, ilojsiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatib boring. Doim biz bilan birga bo'linglar. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar.